eritmalar yetmishinchi test o'zbekcha to'plamda oltmish sakkizinchi test ruscha to'plamda o'n biru ikki litr iz gazi va stilen aralashmasi to'liq yondirilganda uch yuz gramm o'n ikki foizlantrigidroksi seritmasiga yuttirildi olingan karbanangrit yuttirildi hosil bo'lgan tuzlar va ularning miqdorini aniqlang birinchi bo'lib aralashmani moylarini topishdan boshlaymiz iz gazi va aisilenni iz gazi demak bu s o atselen c ikki h ikki o'n biru o'n uchu besh vodorodga nisbatan zichlik degani bu o'n uchu besh ko'paytirilgan ikki ya'ni massa yigirma yetti degani um, bir mol bo'lgan paytda ikkita gaz massasi yigirma yetti bo'ladi massasi yigirma yetti gramm bo'ladi bir mol bo'lganda x mol ichida agar so bo'ladigan bo'lsa bir moldan ayiradigan bo'lsam x molni bir minus k attilen qoladi soni massasi yigirma sakkiz x bo'ladi atstilenni massasi 26 1 minus x bo'ladi 1 minus x bo'ladi ikkalasini massasi yig'indisi 27 yetti gramm bo'lishi kerak ikki bar x barobar birga x barobar nol beshga x 0,5 besh degani nol mol so va 0,5 mol atstilen bo'lishi kerak 1 mol aralashmani ichida bizga aralashma 1 mol berilmagan lekin yarim mol berilgan ya'ni o'n biru litr aralashma berilgan Bu molini hisoblash uchun buni bo'lishim kerak 22:4 ga. Ke. 22:4 litr gazlarni 1 molni hajmi 0.5 mol chiqadi 0.5 mol moli aralashmani ichida demak 0.5 besh ulush so bor ya'ni 0.25 yigirma besh mol so bor va 0.5 ni 0.5 dan ayradigan bo'lsa 0.25 ni qolgan yana 0.25 yigirma e Endi so yonsa agar kislorod ishtirokida karbonat angelid ajralib chiqadi 1 molidan 1 mol chiqadi 1 molidan 1 mol chiqadi 0.25 molidan esa 0.25 mol chiqadi A atsetilen yonsa kislorod ishtirokida demak 2 molekula karbonat angelid va 1 molekula suv ajralib chiqadi Kislorodning yoniga ma besh taqsim 2 qo'yiladi bir mol atsilendan ikki mol karbonatdan angedrid chiqadi 0,25 mol atiselendan 0,5 mol karbonatdan angidrid hosil bo'ladi demak 0,5 karbonatdan karbonat 0,25 nol yigirma besh hammasi bo'lib nol yetmish besh bo'ladi karbonat angidrid natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirishadi va natijada birinchi bosqichda natriy gidrokarbonat hosil qiladi va natriy gidrokarbonat yana bir marta natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirishsa natriy karbonat hosil bo'ladi va suv ajralib chiqadi demak ushbu reaksiyada birinchi bosqichda uch yuz gramm berilgan natriy gidroksid bu yuz foiz eritmasini massasi ichida o'n ikki foiz natriy gidroksidi bor buni massasini hisoblasam agar o'ttiz olti gram bo'ladi o'ttiz olti gramm 36 olti natriy gidroksid 1 molli 40, demak 0.9 mol bo'ladi 0.9 mol natriy gidroksid hammasi reaksiyaga kirisha olmaydi birinchi bosqichda karbonatdan angeridga teng miqdorda ya'ni 0.75 reaksiyaga kirishadi va 0.75 hosil bo'ladi gidrokarbonat natriydan demak 0.75 ni mana bu pastga yozib qo'yaman 0.75 hosil bo'ladi natriy gidrokarbonatdan va ortib qoladi 0.9 bo'ladigan bo'lsa agar 0.15 ortib qoladi 0.75 yetmish ayirsam 0.15. ortib qolgan natriy gidroksidi mana bu ikkinchi bosqich uchun sarflanadi 0.15. demak bu uchun natriy gidrokarbonatm nol o'n sarflanadi va 0.15 o'n ayirib tashlaydigan bo'lsak bu bundan nol qoladi va natijada 0.15 natriy gidrokarbonat hosil bo'ladi 0.15 demak nol ga 0.15 o'n bo'lar eka nol mol natriy gidrokarbonati massasini hisoblaymiz bu 84 ko'paytirilgan nol degani va 0,15 mol natriy karbonat massasini hisoblaymiz bu 106 ko'paytirilgan 0,15 degan. demak bunda demak gidrokarbonat 54 to'rt chiqadi karbonat esa 15,9 beshu gram chiqadi 15,9 va elligu to'rt degan javob olishimiz kerak bu b variant